Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Mahalla telekanalida demak-demak ko'rsatuv boshlandi. Bayramlar muborak bo'lsin. Kecha ko'rsatuvimizda bir necha yeguliklarni tayyorlashni boshlagan edik. Bugun esa davom ettiramiz. Sarxil mevalardan karvin shuba salati, mars shirinligi, baliqdan kabob, falgada dimlama va albatta qozon kabob tayyorlashni boshlaymiz. Dilnoza, hozir mars pishirig'ini mahsuloti bu. Birinchi nima ish qildingiz? Hozir tuxumga bir pela shakar bilan 1,5 pela un solib, ko'pirtirib oldik. U endi pechga ketdi. Pishyapti hozir. Qancha vaqtda pishadi? 15 minutda pishadi. Biskvitda bo'lyapti-da hozir. Biskvit tayyorlanyapti. Bu yoqda endi bir qism buyog'i krema, shakar bilan qaymoq bir-biri bilan chiqishguncha aralashtiriladi, shakar eriguncha. Bu biskvit ustigami? Biskvit ustiga. Demak, qadrli tomoshabinlar, biz salat tayyorlashni ham o'rganayotgan edik. Opa, salatni qaysi joyiga yetib keldik, biz qaysi joyni o'tkazib yubordik? Biz hozir hamma masalliqlarni tayyorlab oldik. Biz hozir boya bitta chiroyli baliqcha turibdi, to'pi. Qarang, ikkiga bo'lib qo'yibsiz shuni, qarang. Boya kichkinagina pichoqchangiz bilan bo'ldingizmi shuni? Ha, kichkina pichoqcha bilan bo'lib qo'ydik. Biza bugungi bayram dasturxonimizga İki xil shuba salat, ya'ni bittasi konservalangan bankadagi baliqcha bilan, ikkinchisi selyodka deymiz. Selyodka bilan iki xil usulda tayyorlamoqchimiz. Bu baliqlarni bemalol bozordan topish mumkin, ayniqsa bayram arafasi juda ham arzon va ko'p bo'ladi. Hozir tayyorlanish jarayonini boshlaymiz. Mana yordamchim Hilolaxon, birinchi demak konservalangan baliqni taxlab chiroyli terib chiqadilar. Bu kishi sizning yordamchingiz. Ha, demak, hozir tayiga birinchi qismiga yupqa qilib yoyish kerak. Birinchi qismiga yupqa qilib yoyiladi. Bir qoshiqqina maydalab tozalangan piyozimizni yuvib olib, juda ham bir yuqa qilib yoyib chiqamiz. Juda qadrli tomoshabinlar. Antiqa bo'lyapti, Halimjon. Albatta. Har bir qatlamdan keyin tabga yarasha tuz bilan kerakli miqdorda murch sepamiz. Buni qanday foydali jihatlari bor? Odam ishtahasini yanada ochadi. Tuz bilan nima ziravorlar bu salatimizga yanada maza kiritadi. Keyin kartoshka yana bir qavat yoyiladi. Bir xopiz yigit aytibdi-da olimjon. Voy boshim aylanyapti, mazam yo'qsa, qazi-pazi yemayapsanmi debdi sheriga. Yo'q, yeganim yo'q, bir desa nima to'ying yo'qmi degan ekan. Xopizda to'yda yuradi-yu. Bu masalliqlarni biz ikkiga bo'lib hozir solyapmiz idishlarga. Sababi ikki xil turdagi patshuba salat tayyorlanadi. Ha, ikki xil holat. Ikki xil holat degan. Ya'ni bittasi selyodka bilan, bittasi shpirot bilan. Men yeganday bo'lyapman lekin. Yegandek. Eshitibmi? Yesingizda qanday bo'lar ekan sizlar? Yesam bilmadim. Tasavvur. Men hozir o'zimcha yosh oila bor ekanda. Shab shirin bo'ladi-yu. Yangi oila. Kuyov aytibdi-da, Absamat aka kelinga aytibdi. Jonim, agar xo'p desangiz, xafa bo'lmasangiz, ko'nglingizga og'ir botmasa, men sizni sen deb murojaat qilsam bo'ladimi desa, kelinim o'zing bilasan degan ekanda. Ayollarimiz har jihatda oldinda yuradi lekin. Albatta, hazil, qadrli tomoshabinlar. Keyingisi pishirilgan sabzi. Boshqalarni qirib qo'yibdimi deb o'ylabman. Nimadan chiqarib oldik? Qirg'ichdan yarimini oling, teng yarimini. Keyingisiga yarimi qoladi. Demak, bor mahsulotlardan foydalansa bo'lar ekan, qadrli tomoshabinlar. Ayni kuz-qish mavsumida bu sabzavotlarni topish juda ham oson. Bozorlarimiz to'la. Baliq mahsulotlari ham juda arzon bo'ladi kuz-qish mavsumida. Baliq bilan tuxum ikkalasi kelishmaydi deydi. Kelishaveradi? Kelishadi. Oq bilan oq kelishmasligining sababi aslida ichida oqsilga boy moddalar ko'payib ketganda insonni sal sog'ligiga ta'sir qilar ekan, issiq kunda esa iste'mol qilmasligining sababi ko'tarib yuborar ekan bu juda ham. Quyosh ta'sirida o'sha oqsil moddasini kamroq iste'mol qilish kerak ekan. Eng yuqori qismiga bir qavat qilib mayonez surganimizdan keyin san'at asari yaralyapti. Lavlagi shirin opa. Murch achchiq.
oxirida. Yen solyapsiz shunda mazali salat chiqarib yaxshi bo'ladimi opa? Albatta, yeganda baho berasiz. Keyin tuxumni oqidan sarig'ini ajratib olamiz. Biz qaysi qismini ishlatamiz? Har ikkala qismini ham. Shu tuxumni yeb qo'yib kelyapti. To'xtab, anaqa bayram dasturxonda qo'y mehmon kelsin deydi. Mehmon kelganda ki qo'y mehmon kelsin deydi. Yoshligimizda uyga mehmon kelishini juda kutardik-da biz yoshlar. Mehmon kelganda ham ketishni ko'proq kutardik. Haligi konfet, panfetlar mehmon kelganda bemalol yeyar, boshqa payt yashirib qo'yardi. Hamma onalar shunaqa bo'lsa kerak menimcha. Nimaga deydi? O'zimiz mehmonga kelganda paylab turardik-ku. Qachon ketarkin-a deb. Yoshbolalik vaqtimizda mehmonda uydagilar kuzatguncha biz dasturxonga yotamiz. Yo'q, endi dasturxonda yozilib turadi, dasturxon bezalgan, yangi yil arafasi. Biz yoshbolalar alohida qilib qo'yishardi. Hammasi berardi, biz topir-topir yeb qo'yardik-da. Uje soat 9da uje yangi yilni kutib olardik-da. O'tib ketardi. Ha, uy narigi ichkaridagi dasturxon turardi. Oyimdan so'rardim, men bu nima mehmonga tegimi? Bu mehmonga tegimi? Aytardim, shu o'g'li tug'ilguncha mehmon bo'lib tug'ilsa bo'lmasmi deb. Yoshlikda shunaqa narsa bo'lardi-da. Xo'p, jarayon nima endi opa? Endi oxirgi jarayonimiz shu bezak berish salatimizning ustiga mana tuxumni sarig'ini ajratib olib, uni mayda qirg'ich bilan ozgina salatimizga bezak beramiz. Nima vardingiz lekin? To'g'ridan to'g'ri ustiga ekan-a? Ha, to'g'ridan to'g'ri. Oxirgi jarayon. Birinchi turdagi salat oxirgi. Birinchi turdagi salatimizning oxirgi jarayoni. Mana patshuva salatimiz. Ajoyib. Tayyor. Bo'ldi, bu shprutdan tayyorlangan patshuva salatimiz. Opa, 5 baho sizga. Bugungi ko'rsatuvimizdagi eng birinchi tayyor bo'lgan yegulik sizga bo'ldi. Olimtoy, olimtoy. Karim akam boplaydilar bir. Mana, mana. Shashlik ko'rilarini qarang. Balığı tozalayapmiz. Endi buni bir shashligini yemaysiz, dunyoga kelmaysiz. Dunyoga, chinozga emas, dunyoga kelmaysiz. Balık shunchalik shirin, luqmayi halol deb bekarga aytilmaydi buni. Bundan bir chiroyli qilib bir shashlik tayyorlaymiz. Balığı nega chinozda mazali degan so'z butun respublikamizda yuradi? Sababi qozonni pishira olib o'sha tisirlab turgan mahal yoningizga olib kelib qo'yadi. Shuni bilmay ish kerak. Ha, agar ko'chada mana qozonni qo'yib deb pishirib, xonadan ichiga olib kirsangiz ham 30% ta'mini yo'qotadi. Demak, maza ham shu yerda. Hali restoranlarda ham yoqda pishirib kerak. Ana shuncha ham, ana shu yerdagi joyga yaqinroq ularga karavatiga o'tirish kerak ekanda. Mana bizni shirozimizni shu hududda qator baliq pishiradigan nimaskalar mavjudda. O'sha yerda yoniga kelib o'tirishadi, shu pishirgan olib Ha, shu sababli Chinozda nomi shundan chiqqanki, shirin baliq mana shuni shirin. Ana, sirini ham bildik, qadrli tomoshabinlar. Ana, daryoni balig'i dedingizmi? Qanday farq bor bunda? Daryoniki ko'proq harakatda bo'lgani uchun shirin bo'ladi. Mana tozalab bo'ldik buni. Xudo xolasa bayram dasturxonimizda baliq shashlik deb ko'ramiz, xudo xolasa. Albatta. Ajoyib bo'ladi, xudo xolasa. Bayram dasturxonida baliq bundan ham dasturxonda chiroyli ko'rsatadi. Ha. Charchamang aka. Pishirsa chaqirasiz. Balıqlar mana u bu tomondan yoribsiz-a balıqda. Qarang, balıqni yaxshilab, tozalab, ungalarini oldik-da. Balıqni endi nima sababdan bu tomondan yoriz degan? Aha, nima uchun savol? Savol ham tug'iladi-da. To'g'ri bo'ldi. Ko'pchiliklar balıqni bu tomondan yoradi. Shu mana shu yerdan lekin ichini tozalash uchun mukammal bo'lmaydi tozalash. Ammo nonda to'liq nimani ochib, to'liq tozalash imkoniyati bo'ladi. Yaxshi. Mana shu narsa o'rganib oldim. Balıq tayyorlash bo'yicha ko'p tozalangan, qarang, tozalangan. Master klass bu. Endi biz buni kabob qilishimiz uchun endi teng yana o'rtasidan bo'lib olamiz. Ha, tozalash uchun bu tomondan, kabob uchun ikkiga bo'lib olamiz.
Ustalarımız pişirip bir narsalarda olup gelip nimadir qilish yapdi hadir. Nima qilyapsiz? Bilmadim. Mas pishirig'imiz bezimiz. Tvorog nima bilan olish? Tvorog, yarim pela shakar. 2 qoshiq qaymoq. Demak qaylasi tayyor. Qaylamiz tayyor. Meva nima kerak? Meva ichiga terishga, o'rtasiga olalarga meva teramiz. Kivi, apelsin, banan. Har bir etajiga bittadan terib chiqamiz. Olimjon? Ov. Kivini bilasizmi? Birinchi otini topolmay nima deganman? Xo'sh. Junli kartochka. Aha. Qanday o'xshaydi? Shunaqa narsalar kirib keldi bizga qarang. Albatta. Hozir nafaqat kirib keldi, balki o'zimiz ham yetishtirishyapti xonalarga. Ha, dehqonlarimiz ancha usta bo'lib ketishgan. Chinozni bozorga kirib bordik-ku. Voy dahshat. Mani yo'qotib qo'ydingiz o'shanda, bildingizmi? Nima qildingiz shu paytda? Voy, men shu rastalardagi meni yoshligingizdami? Yoshligimda o'sha bozorga kirardim-da, bu qancha deb hammasidan bir qismini olib ketardim-da, bir cho'ntak bo'lardi. Eslab qoldim. Mahalliy mevalardan ham foydalansa bo'ladi-a? Nima masalan, shaftolimi? Shaftoli ham bo'lishi, bu hozir bekitib qo'yishyapti, bexlardi. Hali bo'ladimi shuni? Bekitishyapti, sharbatlarini qilib. Endi imkon bo'lmasa qilsa bo'ladi. Nargizaxon, karvit, bu san'at qarang. Bu mana televizorga deb ketdi, qarang mana buni. Mana oqqush bor ekan. Oqqush. Oqqushmi, qizil qush? Oqqushga o'xshagan qiziq shu, nargizda delfin bor. Qarang, qarang, bu joyini topganini qarang-da. Joyida ko'zi ham bor, anaqa shoxi ham bor. Voy, voy. Urug'idan qilingan ekan. Qarang, qadimdan boshlangan. Shu urug'dan ko'z qilishdi. O'zingiz o'yladingizmi shuni? Delfin soyabon tutib ketyapti, qarang. Delfin cho'milgan ketdi. Qadimdan boshlanglar, haqiqatda ishini ustasi ekan opamiz. Juda ham o'xshabdi. Endi bunga nima yasamoqchimiz, xudo xolasa? Nimadir? Shuni mana shu qarang mana. Bu yerda mana delfin, bu yerda mana oqqush. Sizga buyurtma qilsin, bunga bilasizmi? Meni mana bunday qilib turganini qilib qo'ying. Yo, yo, shuna qilmay qo'ya qoling. Mana o'zingizni qo'ydirasizmi? Nima yasaymiz xudo xolasi bunga? Atirgul? Atirgul. Voy, yaxshi, ko'ramiz. Karim aka, mana buni chiroyli qilib tozalab, qirqib, mana qildingiz. Nimalar sepdingiz? Nimalar qo'shdingiz bunga? Hozir bunga faqat tuz sepdik. Faqat tuz marinovat qildik. Endi nima qo'shiladi? Ko'p joylarda ozgina qatiq ham surishadi. Sabab qatiq surgan sababi baliq chiroyli, balik qizil bo'lib chiroyli pishadi. Hozir biz faqat tuz sepdik, faqat qatiq yo'q. Ziravor, piravor ish narsa yo'q. Yo'q, ichkaridan qo'yayotganda qildik. Buni nimaga siqayotganda? Qo'rani ustiga qo'ygandan keyin ustiga sepiladi u. Sizga ruxsat endi buni pishirganda. Karimaka bo'ldimi? Bo'ldi. Sizga ham navbat keldimi? Sizga navbat. Biz ketdik bu yog'iga. Nozoxon Marsga qachon uchamiz endi? Nima bo'lyapti? Mana endi mana mevalarni terib chiqamiz. Mana. Endi buni ustiga nima qilamiz? Krem. Krem ichida nimalar bor? Boyaga voy anaqa bilan tutib ushladi bu, ha? Ha, ko'pirtirib oldik. Qaymoq bilan shakar. Ajoyib. Bayram dasturxoni menimcha bugun juda boshqacha bo'ladi.
Sabab absamada ki onu tayyorladı. Sonra bir gün. Ben göğsüm bile tayyorladı. Evet, göğsü bile tayyorladı. Hoş, bunun üstüne ne maklamız indi? Dilnoza Xon? Kivi. Kim üstünü yapamız da? Kim onu yapamız? Üstüne yem yana. Bizik yeriz. Eşi. Kazancımız barca gerekli mahsulotlar. Mahsulotlar ana ular bilan nima deydi? Tayyorlandi, xudo xolasa endi borib qozonga teramizda, ustini dimlab qo'yamizda. 45-50 minutdan keyin bayram dasturxoni yo'q. Bayram dasturxoni. Taomlar bilan, taomlar bilan. Yana g'ulom shovshuv bor. Ayt, ketdik bitaga, ketdik bo'lmasa. İki xil salatımız tayyor bo'ldi. Nabirachalarimiz, farzandlarimizga qiziqarli bo'lishi uchun ustiga yangi yil archasi. Archa. Archa hamda mana keyingi salatimizga soat. Soatni qiziqarli bo'lishligi uchun bezatib qo'ydik. Haqiqiy bayramona bo'ldi-da bu. Ha, haqiqiy bayramona. Salatlarimiz tayyor. Dasturxonimizga marhamat. Demak, yemak. Demak, yemak. Tayyor bo'ldi? Tayyor. Qancha vaqt pishadi bu? 1 soat. Uzoqi 1 soat. 1 soat. Demak, qadil tomoshalar pishishini kutamiz, ketdik. Siz bemalol o'choqqa qo'yib qo'ying, biz qolgan taomlarni ham pishish jarayonini kuzatamiz. Qolsak, bola qoling, bola qoling. Sport ketdiz-ku. Umid aka, Umid aka, keling, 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 keling. Mana, mana, mana. O, bunim. Ya, malcha, surpriz hammani ishdan qilsam ochaman, deb oxirda ko'tarib kelyapti-da. Umid aka chatol chiqdi. Haqiqatan antiqa ekan. Antiqa, sirli dedi-ku, mana sirni ochdi mana. Ha, ana tayyor bo'lgandan keyin sir kosada ochilar ekan. Ismi nima endi bu taomni? Endi yangi yilga qo'yamiz yangicha. Ismi yangicha mi? Endi tug'ilgan. Demak, 2022 bo'ldi. Bo'ldi. U ham bo'ladi.
Mana qadrli tomoshabinlar, mana shunaqa ko'pchilikdan quyon qochib turmaydi-ku, ko'pchilikda baraka bor. Mana shunaqa bir harakat bilan bir emas, bir nechta yeguliklarni tayyorlanishni bugun ko'rsatib o'rgandik. Menimcha barchangizga bugungi tayyorlangan taomlar ma'qul keldi. Juda ham sodda, uy sharoitida bemalol topish mumkin bo'lgan masalliqlardan tayyorlandi. Qolaversa biz mana shu masalliqlardan yangicha usulda o'ziga xos tarzda bunaqa Karvin sanati, ichimlik, bunaqa vitaminlarga boy bo'lgan, immunitetni ko'taradigan, qolaversa pishiriq, salat bugun ko'rsatuvimizda vaqtlarini ayamagan, mazali taomlarni tayyorlab bergan Chinoz tuman hokimiyati xodimlariga mahalla telekanali Demak-Kemak ko'rsatuv nomidan minnatdorchilik bildiramiz. Hammalarga kattakon rahmat, qo'linglar dard ko'rmasin. Qolaversa bizga shunaqangi bir chiroyli sharoitni qilib bergan, yaratib bergan, bizga hamkorlik qilgan Toshkent viloyati Chinoz tumanida joylashgan ajoyib bir maskan. Riverside dam olish maskani rahbarlariga Kim Edvard Gisenovichga alohida minnatdorchilik bildiramiz. Rahmat aytib qolamiz. Biz bugungi ko'rsatuv bilan mana shu Chinoz tuman hokimligini bir jamoa bo'lib ishlashini, har bir xonadonga mehmon bo'lganimizni ko'rsatib berdik. Albatta o'ylaymanki, bugun mana shu efir orqali barcha yurtdoshlarimizni 2022-yil yangi yil bayrami bilan samimiy tabriklaymiz. Hammaning xonadonida faqat to'kin sochinlik, mana shunday shirin taomlar bo'lishini, yil bo'yi dasturxonlari to'kin sochin bo'lishini tilab qolamiz. Qolaversa qadrli tomoshabinlar, bugun ko'rsatuvda o'zlarini hazilomuz so'zlar bilan, hajviya askarlar bilan ko'rsatuvimizda ham boshlovchi, ham mehmon bo'lgan elimiz ardog'idagi el suygan san'atkor, so'z ustasi, teatr aktyori, kino aktyori Olom Shovshuvga alohida minnatdorchilik bildiramiz. Rahmat aka kattakon. Shu joyda bitta narsa aytmoqchi edim. Har yigit omadli bo'lsin, alpomish qomatli bo'lsin, urug'li aymoqli bo'lsin, sigirli qaymoqli bo'lsin. Har yigitning mashinasi bo'lsin, qizlar sochini kesmasin, uyidan sovchilar bezmasin. O'zbekiston elim desa, elim jonim, dilim desa, baxt iqboli kulsin desa, ishtirokchilarimiz shaniga rahmat aytib qolamiz. Mana shu yelib yugurgan, jonbozlik ko'rsatgan qadrdon akamiz Chinoz tuman hokimligi matbuot xizmati rahbari Alisher aka Mavlonovga alohida minnatdorchilik bildiramiz. Muxlislar bizni kuzatishda davom eting. Mana shunaqa mazali, yangicha, o'ziga xos bo'lgan yeguliklar hali oldinda sizlarni kutib turibdi. Yana siz uchun doim harakatdamiz, chunki siz eng yaxshisiga loyiqsiz. Biz sizga eng yaxshisini ilinamiz. Demak, yemak! Bayramingiz muborak bo'lsin. Mahallada bo'lsa, demak yemak. Uni albatta ko'rmoq kerak, zehn bilan o'rganib olib, qozonga unnamoq kerak. Demak yemak, demak yemak. Uni albatta ko'rmoq kerak. Demak yemak, demak yemak. Uni albatta ko'rish kerak. Demak yemak. Demak yemak, buni albatta ko'rmoq kerak. Demak yemak, demak yemak, buni albatta ko'rmoq kerak.